Barchaga assalomu alaykum, do'stlar, qadrdonlar. Bugun 13 fevral, haftani juma kuni. Kimga nima mahsulot kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilsalar bo'ladi. Do'stlar, qadrdonlar, bundan tashqari скидка ga tushgan shu bu ko'rpalarimizdan ham keldi. Narxlari 150 ming so'm. Kimga тигровка, kim xohlasa naqshli, kim xohlasa зелёный rangidan. Ha, undan tashqari скидка ga tushgan rus ko'rpalarimizdan ham keldi. Ranglari 3 xil rangda bo'ladi. Серый, коричневый и бежевый rangidan bo'ladi, do'stlar, qadrdonlar. Размер lari 2 ga 230, narxlari 185 ming so'm, без упаковка narxi. Kimga nima mahsulot kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol 99 kodi bilan 085 05 00 nomerlariga aloqaga chiqsalar bo'ladi. И undan tashqari постельный бельё larga juda katta chegirmalar e'lon qilingan. Kecha kelgan новинка постельный бельё larimizdan bittasi, hop, Lovely летний ko'rpa набор bo'ladi. Buni 3 xil rangi bor. Do'stlar, qadrdonlar, ko'rishinglar mumkin. И bu yoqda скидка ga tushgan 100 ming so'mlik постель larimizni 2 kishiliklardan ham kelgan. Narxlari 140 ming so'm bo'ladi. Mana, ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda 1 kishiliklari bor. 1 kishiliklarning narxi 100 ming so'm. Do'stlar, qaranglar, juda ham chiroyli ranglaridan kelgan. Kimga nechta kerak bo'ladigan bo'lsa, ko'ringlar mumkin. Juda ham katta количество da kelgan. Ассортимент просто бомба bo'lib kelgan. Do'stlar, qadrdonlar, MM brend жатка муслин постельный бельё lar bo'ladi. E'tiborlar uchun rahmat kattakon. Biz sizlarni Yaproq va Yaproq filiallarida kutib qolamiz.